Главная проблема заключается... Бүгінге муамы шындеки, узбек дизайнерлары Валентина, Селин, Александр Маккуин, Стелла Маккартни кабы ғар брендлерден нұсқа көчіріп келіші епті. Узымызнеке болген мақсулатны етіштірішні істамай епміз. Дар хақиқат, узыге хос кейімлерні жүді хамсонли дизайнерларымыз ярадады. Тәжірибамдан келіп чықып айтсам, бұрын бір стилді нұсқа көчіріш тұғыры юналышымыз. Lekin nimani o'rgansak bo'ladi? Buyuk Britaniyadan biznes yuritish, aqlli PR qilish, to'g'ri muloqotni o'rgansak bo'ladi. AQShdan ko'p millatlikka bo'lgan yondashuv va zamonaviy jamiyatda bo'layotgan o'zgarishlarga darrov moslasha olishni. Italiyadan esa ishlab chiqarishni va qo'l bilan tikish mahoratini o'rganishimiz mumkin. Xudoga shukr, qo'l bilan ishlashda bizda muammo yo'q. Dizaynerlarimiz o'z matolarimizni yaqindan o'rganishi kerak. Masalan, o'ziga xos bo'lgan ishlab chiqarish texnikasi. O'sha adrasning ham turlari ko'p. Misol uchun baxmal adras bor. Tarkibida yung, yopaxta, yoypak mavjud adraslar ham bor. Bu ulardagi ip va tugunchalarning to'qilish usuliga bog'liq. O'z madaniy merosimizga bog'liq mana shu ajoyib boyligimizni brend qilib jahonga chiqarish ustida o'ylashimiz lozim. Faqat Instagramda mashhur bo'lgan xorijiy influencerlarni taklif qilish kifoya emas. Ularning postlarini tahlil ham qilishimiz kerak. Buning uchun festivallar o'tkazib, Tendenas kabi nashriyot uylari bilan maxsus loyihalarni amalga oshirishimiz darkor. Bugungi sharoitimizga qaralsa, bizda ishlab chiqarilgan mahsulotni aytaylik 2,500 dollarga sotib bo'lmaydi. Birinchidan biz buyerlar, ya'ni xaridor kompaniyalari bilan ishlashni bilmaymiz. Afsuski, bironta o'zbek dizaynerining Made in Uzbekistan tamg'ali mahsuloti aytaylik, Londondagi Harrods yoki Moda Operandi yoki hatto Moskvadagi Tsumda ham yo'q. Axir biz jahonda ikki deya tanilgan adraslarimizni yaxshi ko'ramiz. Lekin 28 yillik mustaqilligimiz davrida shu adrasdan o'zimiz brend yarata olmadik. Bunda eng asosiy muammolardan biri o'zimizni targ'ibot qila olmaganimiz. Xorijda bizning imijimiz juda nimjon. O'zimizni vizual taqdim qilish ustida umuman ishlamaymiz. Buning uchun aqlli PR strategiyasi kerak. Buni esa hujjatli filmlar, embed videolar orqali qilish mumkin. Xaridorga nega mahsulot shu narxda ekanini tushuntirish juda muhim. Matolarimizning o'ziga xosligi, dizaynerning g'oyasini vizual chiroyli obrazlar orqali yaxshi PR strategiyasi bilan yetkazish mumkin. Tajribamga tayanib aytsam, har bir moda yoki fashion startupning muvaffaqiyati birinchi o'rinda sifatli mahsulot bo'lsa, xuddi shunday ahamiyatli o'rinda ma'lumotni to'g'ri yetkazib berish qobiliyati turadi. Bu degani o'zing sevib yaratgan mahsulotni chiroyli qilib taqdim qilish qobiliyatidir. Muntazam ravishda imijni yangilash ham muhim. Hozirda biron brand u haqida millennialar, ya'ni 21 asrda voyaga yetgan avlod gapirsagina u mashhur bo'ladi. Это правда жизни.